Bu kostyumni sevdim, o'rtoqlar. Narxini aytsam, sizlar ham sevib qolasizlar, точно. 130 ming so'm. Tasavvur qilsam, 3 xil modelda kirgan, har xil ranglarda kirgan. Ko'p gapirmasdan обзор qilib bera qolay sizlarga. Qizlar, qaranglar, mana bu qanaqa zo'r modellaridan bor, mana bu ham скромный modeli. Kuzgiga mos bo'lib kirgan pijaklarimizdan 130 mingga arzisa, kommentariyada bitta yozib qoldiringlar. Mana bu rangini qaranglar, qanaqa assalligini, buni modelini qaranglar. Mana bularga necha yaqindan kelib ko'rsang, mana bu bellarini ham ko'rib olishsin. Пшение обычный, mazza qilib kelsizlar, Xitoydan прямой olib keltirib, сразу narxini tushirib yuboryapman, qizlar, sizlar uchun faqatgina. 3 xil modelda, har xil расцветка larda olib kirganmiz. Бордовый siga necha? Bu yilgi moda rang aynan shu. Keyingi yilgi moda rangimiz mana bunaqa коричневый sifatlar moda bo'ladi. Mana bularni ham qaranglar, qanaqa asali. Серый ni ham ko'rsatib o'taman. Och серый si. Man kiyib olgan to'q серый im ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yoqda коричневый sal ochroq modellardan ham bor ekan. 130 ming so'mga Nishoys Collectiondan kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Man kiyib olganimni qaranglar, mana qo'llarini qanaqa asal chiqqani. Xullas, kelsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar доставка xizmatlarimiz mavjud. Narxini yana qaytarib o'taman, 130 ming so'm shu pijaklarimiz.